assalomu alaykum do'stlar bugundan boshlab alloh xohlasa kichkina kichkina starter darajasidagi oson bo'lgan kitoblarni o'qishni boshlaymiz ya'ni avval aytganimdek bu orqali sizlar ham so'z boyliginglarni oshirsanglar bo'ladi o'sha ingliz tili gaplari qanaqa tuzilganligini bilib olsanglar bo'ladi retingani oshirishinglar mumkin xullas ko'p foyda olasizlar degan umiddaman i keyin yaxshilab e'tibor beringlar qanaqa tarjima qilayotgani qilinayotganiga va e, yangi so'zlarni o'sha e, o'rganib boringlar bo'lmasa boshlaymiz o'zi juda ham sodda berilgan 8 betdanmi iborat Juda ham qisqagina sodda iloji boricha tezroq tugatishga harakat qilamiz ho'p bo'lmasa boshladik Elsa is reading. Her father calls to her. Elsa, Elsa. alisa o'qiyotgan edi kitob o'qiyotgan edida Uh, mana bu yerda ko'rsatib qo'yibdi o'zi uni otasi alisa alisa deb chaqirdi Alisa runs to the the door. There is a car outside the house. alisa eshik tomon yugurib bordi. There is a car outside the house. uyni tashqarisida mashina turar edi uh, there is degani o'zi bor degani Men endi uh, turar edi deb uh, moslashtirib tarjima Her father is talking to a fat man. Uni otasi bir semiz kishi bilan gaplashib turardi mana mana kishi bilan this is Elsa. she reads all day her father says the two men laugh uh, bu alisa u uh, kun bo'yi o'qiydi deb otasi alisani tanishtirganda tanishtiribdi keyin ikkalalisi kulib yuborishibdi lave degani kulmoqda alisa her fathers uh, her father says my friend has work for you in the city endi alisaga otasi aytyapti alisa deyapti mani Has work for you in the city. shaharda san uchun ishi bor ish taklif There is not any work here in the village. yerda qishloqda hech qanaqa ish yo'q You must go with him. Sen u bilan borishing kerak deb Endi ishlashing kerak demoqchi-da. shaharga u bilan birga borib ishlash kerak ekan hop the fat man smiles at Alice. Endi semiz o'sha kishi Alice'ga jilmayib qarabdi How old are you? he asks. nechi yoshdasan deb u so'rabdi iam 12, she says Men 12 yoshdaman deb javob beribdi shunaqa deb aytibdi Says degani o'zi javob berdi emas aytdi shunday deb aytdi the fat man lovs again uh, sen o'sha yo'g'on kishi semiz kishi yana kulibdi like him. she doesn't want to go with this man. Alice u kishini yoqtirmabdi uni yoqtirmabdi him degani uni she doesn't want to go with him, with this man u ya'ni osha alisa u bu kishi bilan birga ketishni xohlamabdi she wants to go to go school in the village u qishlog'idagi maktabga borishni xohlardi u maktabni o'qishni yaxshi ko'rardi your your mother is packing your things you must go to the city her father ko'rardisani oning oying uh, narsalaringni joylayapti san shaharga borishing kerak deb otasi yana ta'kidlabdi thefatafhero'sha yo'g'on kishi semiz kishi alisani otasiga bir muncha pul beribdi alisani otasi judayam xursand bo'lib mamnun bo'libdi bu narsadan alisani o'zi bo'lsa jahli chiqib biroz qo'rqqan holatda qolibdi ya'ni afraid degani qo'rqdi angri jahli chiqqan alisaalisa u kishi bilan borishni xohlamati ammo bat shefater u otasiga bo'ysunishi itoat qilishi kerak edi deyapti uchinchi <laughs> paega ham keldik alisa andalisa bilan o'sha yo'g'on kishi uh, shaharga yetib kelishibdi de. arrive degani yetib kelmoqd They drive to a house. uyga o'sha uyga uh, kelishibdi they drive to a house houssha uyga mashinani haydab yani. a thin man comes to the door. Uh, bir ingichka odam ya'ni thin degani ozg'in ozg'in odam uh, eshikga yaqinlashib kelibdi eshigga kelibdi eshikni yoniga kelibdimtalk ikki kishi o'sha gaplashishibdi endian semiz bilan mana shu ozg'in kishi gaplashganda Here is your room the the thin man says to to He points to a door under the steps. o'sha ozg'in kishi yer yerto'lani ko'rsatib ya'ni yer yerto'lani ko'rsatib yer yerto'lani eshigini ko'rsatib to'g'rog'i bu sani xonang deb ko'rsatibdi de. he points degani ko'rsatdi to ko'rsatdia door ya'ni eshikni under under the steps. Under the steps yani, şu, uh, diye, poyye, steps degani o'sha zinapoyani pastidagi eshikni mana mana bu yerda zinapoya mana bu yerda eshik pastda shuni aytayapti steps zinapoya degan ma'noda kelyapti bu yerda goes into the room ya'ni xonani ichiga the room is small and dark it's her new home xona kichkina va shu bilan birgalikda uh, qorong'i ekan bu uni yangi xonasi edi deyapti the next morning the the man takes Elsa into the house. Keyingi uh, tongda o'sha ozg'in kishi alisani uyga olib kiribdi. Mm, this is Elsa. the man says to his wife. She likes reading. kiribdilv o'sha kishi xotiniga bu, bu alisa u o'qishni yaxshi ko'radi debdi keyin ular birgalikda kulishibdi endi ustidan kulishganda o'qishini ustidan kulishgan are not going to read here she shouts, "You are going to cook and clean and wash to'satdan anu ayol baqirib qopti. alisaga baqirib qolibdi shotsat degani o'shanga baqirmoq "You are not going to read here." ybuyerda o'qish o'qimaysan She shouts, ya'ni o'qimaysan de deb baqiribdi bu yerda san ovqat pishirasan tozalaysan yuvasan deb do'q qilibdi alisa kuniga 15 soat ishlar ekan the woman at her every day u ayol doim alisaga har kuni togri har kuni baqirar ekan baqirarekanevery har kuni is very unhappy. alisaalis juda yam undan xafa holatga tushib She cries every night. U har osha kechasi yig'lar ekana pack your things you must go my wife doesn't like you bir kuni ozg'in o'sha odam alisaga aytibdi narsalaringni yig'ishtir san ketishing kerak mani xotinim seni yoqtirmadi debdi you must go ya'ni ketishing kerak xotinim seni yoqtirmadi debdi the the thin man takes her to a clothes shop in the city o'sha ozg'in kishi uni alisani kiyimlar do'koniga olib borib beribdi shahardagi kiyimlar do'koniga olib boribdi large woman she gives the man some money do'kon egasi katta ayol ekan ya'ni budali ayol ekan u o'sha mana ozg'on mana mana ozg'on odamga bir muncha pul beribdi goes away ya'ni u ketibdi mana shu pulni olgandan keyin ketibdi mana bu kishi he doesn't say to u hattoki alisaga xayram demabdi works with five other girls they work in a small dark room xayrlashmadialisa boshqa beshta boshqa 5 ta qiz bilan ishlarekan ular kichkina small degan, kichkina dark degani qorong'i xonada ishlashar ekan the girls work all day. ular har kuni qizlar har uzr har dimman kun bo'yi ekan. all day degan kun bo'yi They make clothes. Ular kiyim tayyorlashar ekan. They work 12 hours a day. Ular ekanular kuniga 12 soat ishlashar ekan At midday they eat lunch. Kunning o'rtasida ular tushlik yeyishar, yeyisharekan lunch degani tushlik after lunch ya'ni tushlikdan so'ng they rest for 10 minutes ular 10 minut davomida dam olishar ekan yani, rest degani dam olmoq for 10 minutes ya'ni 10 minut davomida at night they sleep on the floor. tunda esa at night tunda ular polda uxlashar ekan yani, on the floor dikeni, dikeni. floor degani pol degani keyin floorni etaj degan ma'nosi ham bor birinchi etaj ikkinchi etaj deymiz deymizyu xuddi shunaqa etaj degan ma'nosi ham bor betda bo'lsa pol ma'nosiga yotib ya'ni polda yotib uxlashar ekan ho'p endi keyingi qismga o'tamiz uh, each month the shop owner gives girls a little money har oyda o'sha uh, egasi do'konni egasi mana mana bu do'konni egasi o'sha xotin qizlarga kam pul berar ekan buys a book with her money ekansa bo'lsa o'sha pulga kitob sotib olar ekan she reads the book after lunch tushlikdan so'ng u uh, kitobini o'qir ekan The shop owner is surprised. The other girls cannot read. o'sha uh, do'kondor do'konni egasi o'sha xotin hayron bo'libdi bu holatdan chunki boshqa qizlar o'qiy omas ekano'qiy olmasdiyoza olasanmi sanay olasanmi deb aytibdi you count degan hisoblay olasanmi deb aytyapti yes i can Elsa says. ha Count qil comes the shop owner says you are going to work in the sho do'konni egasi yurman bilan san do'konni ichida ishlaysan deb aytibdi o'zi avval o'sha kiyimlarni tikish joyida ishlagan endi bu sanashini yozishini o'qiy olishini bilganligi uchun do'konni ichiga olib kirdi, ya'ni sotiladigan joyga likes working in the shop.

mijozlaridan biri alisani mijozlaridan biri bo'yi baland ko'hlikkina xushbichim bir ayol ekan u ayol doim alisaga tabassum bilan qararekan tabassum bilan kulib qarar ekan u keyin o'sha ayol mana mana bu ayolni endi bu ayol alisaga kichkina kichkina bir mukofot sovg'alar berib turar ekan bir kuni one day deyapti the lady leaves her purse in the shop. o'sha bo'yi baland ayol karmonini h r purs hamyonini do'konda qoldirib ketib qolibdialsa uni ketidan ko'chaga chiqib ya'ni ko'chaga otilib chiqdi zudlik bilan otilib chiqib o'sha ayolni ketidan yuguribdi yetib olish uchun bu sizni hamyoningiz Uh, ani ayolga aytibdi the lady smiles She takes some money from the purse. From the purse. ya'ni anavi ayol uh, jilmayibtida uh, bir muncha pulni o'sha hamyondan olib hamyon uh, hamyondan bir muncha pulni olibdi thank you, she yi yani, keyin rahmat deb alisaga aytib y san judayam vijdonli halol qiz ekansan honest degani halol vijdonli degani take this money. San, juteyem, bu pulni ol debdi no no says Elsa. yo yo'q shart emas i don't want your money manga puliniz kerak emas debdi keyin shop u keyin qaytib kelibdi do'konga do'kon egasi mana bu xotin unga baqiraveribdi o'zi ko'rinishidan ham nima deydi baqir xotinlig ko'rinib do'konni boshqa qayt boshqa <laughs>

qul holatida bo'lsam deb you are an ungrateful girl the large woman says bu go'dali ayol san nonko'r qiz ekansan noshukur ekansan deyaptisani yotog'ing bor ovqating bor puling bor yana nima xohlaysan yana nima kerak deyapti do you want more yana ko'proq narsa xohlaysanmi deyapti yes i do alsa says she is crying now ha ha shunday deb javob beribdida keyin yig'lab yuboribdi o'sha holatda wait a quiet voice says bir xotirjam um, tovush to'xtab turinglar deb to'xtanglar deb aytibdi mana mana ayol ya'ni qaytib kelganda the tall lady is standing at the door doorod o'sha bo'yi uzun ayol turardi elsa is not ungrateful. is not not ungrateful ungrateful the tall lady says She's an honest girl alisa uh, noshukur nah qiz emas u uh, vijdonli qiz debdi the tall lady speaks to o'sha bo'y yuzan ayol alisaga shunday debdi arent you happy here she asks alisadan bu yerda baxtli emasmisan xursand emasmisan deb so'rabdi what do you want nima xohlaysan deb so'rabdi alisa go to school man maktabga borishni uh, xohlayman deb alisa javob beribdi endi the tall lady turns to the shop owner Elsa will live in my house she says o'sha bo'yi uzun ayol aytibdiki ni do'kondorni egasiga mundoq turns to degani o'girildi deganda yani, o'girilibdida aisa man bilan yashaydi debdi will live in my house uh, man o'sha şey, mani uyimda yashaydi will live in my house she wont work ya'ni u ishlamaydi she will go to school u maktabga boradi debdi you must pay me the shop owner says do'kon egasi manga to'lashing kerak bu uchun debdi ya'ni xuddiki uni qul sifatida ko'ryaptida pul to'lab как ozod qili olib ketishing kerak slave yo'q debdi ani bo'yi uzun ayol alisa qul emas debdi your things alisa. she says we will go home now debdiomenonarsalaringni yig'ishtiralis biza hozir uyga ketamiz debdi goes with the tall lady she is going to new home she is going to be happy shunaqa qilib alisa o'sha bo'yi uzun ayol bilan ketibdi endi uni yangi uyi Uh, va uh, yangi uyga o'sha is going to a new home degan yani yangi uyga ketayotgan edi uh, deyapti davomida bo'lsa she is going to be happy endi yani u xursand bo'ladi deyapti ya'ni yangi uyda yashaydi xursand bo'ladi o'zi xohlaganday uh, holatda bo'ladi deb aytyapti shunaqa qilib mana <laughs> bugungi kitob tarjimamiz tugadi shunaqa qilib do'stlar ko'rayotganinglardek unaqa qiyin emas biroz qunt qilsak o'rganib olsak bo'ladi agarda ba'zi birlarimizga oramizda qiyinchilik tug'dirayotgan bo'lsa boshida biroz bo'lsada o'sha boshlang'ich bilimlarni o'rganib olishimiz kerak bo'ladi ozgina ozgina grammatikadan keyin bemalol bularni tushunib o'qib ketaversak bo'ladi fikr fikr mulohazalaringlar bo'lsa uzr bemalol yozishinglar mumkin man javob berishga harakat qilaman sog' bo'linglar salomat bo'linglar